Tezkor va maxsus xizmatlarning transport vositalari. Shuningdek, ular kuzatib ketayotgan transport vositalarining haydovchilari kechiktirib bo'lmaydigan xizmat vazifalarini bajarayotib, harakatlanish xavfsizligini ta'minlash sharti bilan amaldagi yo'l harakati qoidalarining 25-bandiga ko'ra ayrim qoidalarni chetlab o'tish imkoniyatiga ega. O'zbekiston Respublikasining Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128.5 moddasiga binoan tezkor va maxsus xizmatlarning ko'k yoki qizil, yoxud ko'k va qizil rangli yaltiroq mayoqchalarini yoqqan holda maxsus tovushlar bilan yaqinlashib kelayotgan transport vositalarining to'siqsiz o'tib ketishi uchun transport vositalarining haydovchilari tomonidan xalaqit berish bazaviy hisoblash miqdorining 5 baravari miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Hurmatli haydovchilar, tezkor va maxsus xizmatlarning transport vositalariga to'siqsiz o'tib ketishi uchun yo'l bergan transport vositalari haydovchilari tomonidan sodir etilgan ma'muriy huquqbuzarliklar, foto va video qayd etishning maxsus avtomatlashtirilgan texnik vositalari orqali qayd etilgan taqdirda ushbu huquqbuzarlik oxirgi zarurat holatlarida sodir etilgan deb topiladi hamda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 271-moddasiga muvofiq tugatiladi. Shuningdek, tezkor va maxsus xizmatlarning transport vositalari kechiktirib bo'lmaydigan xizmat vazifasini bajarayotgan chog'ida xavfsizlik talablarini inobatga olishi, chorrahaga kirib qolgan transport vositasini o'tkazib yuborib harakatlanishi kerak.